Salom, ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda dengizdagi eng vahshiy 5 ta jonivorlar, monstrlar desa ham bo'ladi. Shular haqida ma'lumot beramiz. Qani, boshladik. Okeanda yashovchi 5 ta haqiqiy mahluqlar. Dengiz jonivorlari eng chiroyli jonivorlar sanaladi. Ayniqsa, rang-barang to'lanuvchi baliqchilar. Lekin shunday baliqlar borki, ular har qanday jonivor uchun katta xavf tug'dira oladi. Bugungi dasturimizda ko'rsatadigan baliqlar oldida akulalar ham mitti beozor jonivordek ko'rinadi. Barrakuda har uzunligi 2 metrgacha yetadi. Eni ensiz ozg'in baliq. Bu baliq o'lim mashinasiga umuman o'xshamaydi. Barrakudalar guruh bo'lib hujum qiladilar. Ular tezligi soatiga 45 kilometrga yetadi. Tishlari esa akula tishlariga o'xshab ketadi. Uzun va baquvvat tanasi tezkor harakatlanish imkonini beradi. U o'ljasiga katta tezlikda zarba berib, o'tkir tishlari bilan uni jarohatlaydi. Barrakuda insonlarga ham tashlanib turadi. Loyqa suvida insonlar qo'lini baliq deb unga tashlanadi. Soat, pichoq kabi yaltiroq narsalar ham ular e'tiborini tortadi. Eslab qoling, barakudalar o'z tizimida eng yuqori pog'onada turadi. Ular 50 million yildan beri ov qilib keladi. Agarda siz suzish paytida barakudalarni ko'rib qolsangiz, juda ham ehtiyot bo'ling. Sankt-Peterburgda yurgan vatandoshlarimiz uchun maxsus Sultan Barber Shop'iga O'zbekiston havosini olib kelgan eng zo'r 4 ta barberlar soch va soqolingizni eng yuqori sifatda parashlash uchun yetib kelishdi. Sultan Barber Shop'ida sultonlardek dam olishingiz uchun choy, kofe va kalyan bepul tayyorlab beriladi. Bizda zerikmasligingiz uchun tekinga PlayStation o'ynab kutib turishingiz mumkin. Soch va soqolingizni siz aytgandek yoki xohishingizga qarab sizga yarashadigan oxirgi modada parashlab qo'yishadi. Eng asosiysi, agar sizga prichёска yoqmasa, pul bermaysiz. 100% garantiya. Dengiz anemona. Dengiz tubidan bunday gullarni terish haqida umuman o'ylamang. Nimagaki bu gul emas. Bu anemon yoki aktini deb ataladi. Ular lolalar hamda piyona gullarga o'xshab ketadi. Diametri 1 metrgacha yetadi. Bu jonivorlar suyaksiz bo'lib, supurgisimon shoxlari bor. Tanasi esa mushaklardan iborat bo'lgan xalqadan tashkil topgan. Ular qisqarishi, uzayishi, kattalashishi ham mumkin. Ular tanasini pastki qismini keng yoyib yerga yopishib oladilar. Yuqori qismida esa og'izlari joylashgan. Og'iz atrofi esa ko'plab barmoqchalar bilan qoplangan bo'ladi. Bu barmoqchalar uchida zaharli modda bo'lib, ular bu barmoqlar yordamida o'ljaga hujum qiladilar. Dushmandan himoyalanadilar. Ular mitti chig'anoqlar baliqlarga barmoqlardagi zahar bilan hujum qiladilar va o'z domiga tortadilar. Hazm qilish jarayoni juda tez sodir bo'lib, 16 soatdan keyin baliqlardan asar ham qolmaydi. Keyin esa barmoqlarni yana yozgan holda o'ljani poylab yotadilar. Insonni yeb yubormasa-da zaharli nishlar inson barmoq uchun ancha og'riq beradi. Ular yolg'iz yashaydilar. Agarda kimdir yaqin kelsa, ularni ham o'z nishlari bilan zaharlaydilar. Ular juda kam hollarda gala bo'lib yashashadi, lekin masxaraboz baliqlar bilan juda inoq kun ko'radilar. Bu baliqlar ularni taom qoldiqlaridan, turli chiqindilardan tozalab turadilar. Aktini esa baliqqa xavf tug'ilganida barmoqchalari yordamida uni xavfdan himoya qiladi. Aktini zahriga immuniteti bor baliqlardan biri masxaraboz baliq hisoblanadi. Shu sabab ham bu baliqqa aktini zahri ta'sir qilmaydi. Baqasimon baliq. Bu baliqdan ham xunukroq baliq bo'lmasa kerak. Uni katta boshi bor, katta og'zi esa qulog'igacha yetadi. Tanasi esa butunlay o'simtalar bilan qoplangan. Uzunligi 0.5 metr, vazni esa 3 kilogramgacha yetadi. Bu baliqlar juda ham beozor ko'rinadi. Suv tubida qoya shakliga kirib olib, qimirlamasdan o'z o'ljasini poylab yotaveradi. Ular kalmarlat, krevetkalar bilan oziqlanadilar. Baqasimon baliq tishlari hamda jag'lari juda baquvvat bo'ladi. Ular o'z hududlarini turli xil tovushlar tarqatib, zaharli nishlarni oldinga chiqarib himoya qiladilar. Ular hududini chetlab o'tishingizni maslahat beramiz.
Bu baliqlar Atlantik okeanining g'arbiy qismida, Florida shtatidagi sohil bo'yi suvlarida yashaydi. Yuzlab cho'milayotgan insonlar zaharli nishlarga ro'baro kelib, suvdan qochib chiqadilar va to'g'ri shifoxonaga yo'l oladilar. Konusimon chig'anoq. Uncha katta bo'lmaydigan bu chig'anoqlar juda beozor ko'rinadi. Ularni esalik uchun uyga olib ketkingiz ham keladi. Lekin bu okeanusni qo'lingizga olishingiz bilanoq, u xavfni sezib himoyalana boshlaydi. U nayza kabi o'tkir nishlardan zahar purkaydi. Bu esalik sovg'asi siz uchun ancha qimmatga tushadi. Bu zahar inson uchun juda ham xavfli sanaladi. Zaharlangan odamlarning 3dan 1 qismi shifoxonagacha yetib bora olmasdan olamdan o'tadilar. Konuslarni hid bilish sistemasi juda rivojlangan bo'lib, ular o'z o'ljasi izidan soatlab ta'qib qilib boraveradi. Ular mitti baliqlar bilan oziqlanadilar. Bu baliqlar konusdan ko'ra tezroq harakatlanadi, lekin konus zahri 1 metrgacha masofadan ham ta'sir qilaveradi. Yungli sochdor Sianeya. Sianeyalar tashqi ko'rinishdan xuddi meduzalarga o'xshab ketadi, lekin ular meduzalarga nisbatan 10 marta kattaroq bo'lib, bosh qismi diametri 2 metrgacha yetadi. Qalin nishlar uzunligi esa 30 metrgacha yetadi. Ular bu nishlari yordamida kichik baliqlar, meduzalar, planktonlarni ovlaydilar. Ular nishlardagi zahri yordamida o'z o'ljasini karaqlab qo'yadilar. Sianeyalar Tinch okeani, Atlantik okeani hamda Boltiq dengizlarida uchraydi. Artur Conan Doyle meduzalarni odamlar qotili deb atagan. Aslida esa u odamni o'ldira olmaydi, faqatgina terisini kuydirishi mumkin xolos. Agarda sizni qalin gidra kostyumingiz hamda ulkan irodangiz bo'lsa, sianeyalar bilan bemalol suzib yursangiz bo'ladi. Shu bilan yakun yasaymiz. Video yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'z fikr-mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Assalomu alaykum. Bu sodir turdan bo'qlab qo'yilgan minaksi bo'lgan. Natijasi zo'r. 2 oldingi mana. Mana shu 2 oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'q 2 oldingi. Hozir mana hozir men sizga hozir yana tijodan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat. Sutishni boshlaganman. Omosuvdagi hech ikkilamasi olaveringlar. Foydasi bor. Achimaysiz.